Gelirsiz. Xursand qildingiz. Siz bilan nasib qilmagandi tanishish, Xizr rais. Endi roqa qo'ng'iroq qilganida so'rab surishtirdim. Yomon narsalar yuz beribdi. Ko'rganingiz shu bo'lsin. Ammo roqaga telefonda ham aytdim. Men bolalarim bilan gaplashmayapman. Ular qilayotgan ishni ma'qullamayman. Ishlariga ham, tijoratlariga ham aralashmayman. Eyvallah. Hoş gördük. Xursand bulduk. Ender Bey telefonda etkilerinizi yetkizdi. Lekin men öz kulağım bilen işte. Kuzum bilen korey dedim. Oğullaringiz bilen gaplashmayotgan ekansiz. Doğru kılasız. Agar meniyam shunday o'g'lim bo'lsa, gaplashmasdim. Nima deysiz? Hammamiz qonun qoidalarini biladigan odamlarmiz. Unda otish bor, otilish bor, qamoq bor, jazo bor. Ammo ayollarga tahdid qilish yo'q. To'g'ri, yo'q. Yo'q. Agar bolalaringiz bilan gaplashmayotgan bo'lsangiz, bunda hozir bu bolalarning otasi kim? Ularning otasi kim bo'ldiki? Ularga sharafsizlikni, qoidalarga itoat qilmaslikni yo'l qilib ko'rsatdi. Xizr rais. Meni makonim desan. Makonda haqorat ham qoidalarga ziddir. To'g'ri. Lekin men haqorat qilmadim. O'g'illaringni o'zlari haqida aytganlarini takrorladim. Bu Anvar seni o'g'ling emasmi? O'g'illarimdan biri. O'sha Anvar meni ukamga. Biz shunchalik sharafsizmizki, qancha o'ldirsangiz ham tugamaymiz debdi. Xo'sh. Ukang nima qildi? Buni eshitib, bittasini yo'q qilsa bo'lardi-ku, darrov yugurib senga shikoyat qildimi? Uni tuzoqqa tushirishibdi. Olib ketishibdi. Qo'l oyog'ini bog'lashibdi. Gaplashibdi. Xo'p, og'a. Yana qaytaraman. Xato qilishibdi. Birovni olib ketsang, uni o'ldirishing kerak. Xullas, ota Gulmas. O'g'illaring bilan gaplashmasliging ma'lum. Ammo menimcha noto'g'ri qilyapsan.
Çünkü bunca şerefsizlerini kimdir tiyip duruş gerek. Ve bunca şerefsizini tiyip duruş fakat ularının otasını zimmesi de. Makonimga keldik. Gaplashmayotgan o'g'illarimni sharafsiz deding. Meni ham sharafsizlarning otasi deding. O'sha endi bu orqamdagilarga nega hıh demasligim kerak? Ota Gülmez, endi odamlaringa hıh degin, qurollarini tushirishsin, Xizr rais gapini tugatsin, biz ketaylik. G'ururli odam ekaning aniq. Tanishganimdan xursandman. Aytadiganingni ayt, keyin ket. Seni gaplashmaydigan o'g'illaring bizdan o'lpon olishmoqchi. 120 million. Sheriklarimning hech qaysi sariq chaqa ham bermaydi. Ammo men beraman. Bu konvertda 300 millionga chek bor. O'sha sen gaplashmaydigan o'g'illaring pul so'ragan bo'lsa, 3 barobar ko'p beryapman. Bulardan faqat bir narsa xohlayman. Nimani xohlaysan? Menga davramdagi xoinning ismini aytishsin. Keyin borib bu chekni naqd pul qilsin. Ularga bu sharafsizlikni buyurgan otalarini ismini aytsalar bo'lgani. Chekingni ham, gaplaringni ham yetkazaman. Lekin shuni bilib qo'y. Ular javobini men orqali yetkazishmaydi. Qolgani ular bilan seni orangda. Endi esa bu yerdan keting. Boshqa qarshimdan chiqmang.
Nega bu chek haqida menga aytmading? Bombani tortmaguning chi xoin emasligini qayerdan bilay? Sen hali mendan shubhalandingmi? Qanday shubhalanmagandir? Jiyaning Anvarga bog'landi, sen otasini topding. Shuning uchun ham yaxshilik qilishdan nafratlanaman. Men ham sen bilan bir joyda bo'lishdan nafratlanaman. Joyiga tiqib qo'y uni. Allah şifa versin. Shoshilin chekanmi, kasalxonadan chiqishing bilan pulni olib kelibsan. Qani bir ko'raychi, sen qayerda bunaqa yiqilding-a? Baxtsiz hodisa bo'ldi, Feridun dada. Alloh bundan yomonidan saqlasin. Menga qara. Hozir senga pul kerakdir. Shifoxona xarajatlari degandek, bu pul o'zingda tursin. Undan keyinroq olib kelaverarsan. Yo'q, yo'q, rahmat. Sen ol shuni. Yo'q, menga qara. Ol, ol. Ol, Feridun dada. Ha? Biz shug'ullanamiz. Yigitlar doktorga olib borishdi. Ruxsat bering. Kuttirib qo'ymaylik. Xo'p, kuyov. Tezroq tuzalib ket. Rahmat. Menga qara. Nima bo'lishini bilib bo'lmaydi sen shu pulni. Olaver, kerak bo'ladi, ol. Rahmat. Omon bo'l. Ha, Vefi Bey ukam. Bu servet usta, imkoni nolga teng, pulingiz qaytib kelmaydi deyotgandi. Uni qo'yavering, Feridun dada. Qani kuyov, o'zing ayt. Kechki ovqatga qayerga olib boray? Ayt, ayt. Qaynotang boy endi. Alloh barakasini bersin. Albatta beradi. Nomus bilan ishlagan hammaga beradi. Rahmat. Beyler, kimdir kelyapti? Alpaslan akam kepti. U yerda nima bo'lyapti? Kech narsa. Xush kelibsan. Qandaysan? Tuzaldingmi? Yaxshiman aka, rahmat. Bizni tamom qilding, tamom qilding. Hamaking har kuni burnimizdan keltirdi. Ilyos amakim bo'shmi? Dadasi bilan o'tirishibdi. Xush kelibsan demaysizmi, Vehbi aka? Xush kelibsan, Alpaslan. Xizr amaking bu yerga kelganingni biladimi? Bilib oladi. Kelsa gaplashaman. Ma'qul. Ko'rinishing yaxshi. Oh, Alpaslan jiyanim. Maşallah. Yaxshisan-ku, juda yaxshisan. Rahmat, yaxshiman. Feridun bey,
Qani yuring, gazetada bir talay e'lon bor ekan, ko'rsataman. Sen yo'qligingda jiyan, ishlarni o'z zimmamga oldim. Lekin men faqat mahalliy avtomobillarni sotmoqchiman. Bilasan-ku, sarmoyamiz ko'p emas. Seni zarracham yoqtirmayman. Nega deb so'ra? Nega, amaki? Men senga aytdim. Ket dedim. Mashinani olginda, hayda. Bu yerlardan ket dedim. Sen nima qilding? Gapimga kirmading. Haqsiz, amaki. Haqman. Doim haqman. Nargi amakingdan ham haqliroqman. Lekin hech kim eshitmaydi. Darvoqa sizni ham ko'rganingiz shu bo'lsin, amaki. Boshingizga bir ish tushibdi. Senga kim aytdi? Ha, to'g'ri. Agent. Kel. Nima qilyapsan? Siz ham quchoqlang. Sizni quchoqlamoqchiman. Men ham jarohatlanganman. Quchoqlashishni xohlamayman, chunki og'riyapti. Og'riyapti. O'g'lim. Akam haq. Sen soxtakorsan. Yolg'onchisan. Voy, u, amaki. Ceylan opam ham shu yerda bo'lsa qani edi. U bilan ham yaxshiroq gaplasha olmadik. Keyingi safar endi. Qabul qilsangiz, men albatta kelaman. Haligi kasalxonaga hech kim kelmasin deyilgandan keyin jiv-jiv bilan biz ham jur'at qila olmadik. Men chaqirib beringlar uchun aytgandim, Ayshin. Sen nega o'zingni ulardan deb hisoblaysan? Sen meni qo'limda o'sting. Alpaslan tug'ilmasdan oldin Yusuf akang bilan seni o'z bolamizdek yaxshi ko'rardik. Yusuf aka jonim. Har safar Alpaslanni ko'rganimda ko'z oldimga keladi. Sizlar mendan ko'ra omadliroq edingiz. Hech bo'lmasa, ko'rganingizda Yusuf akangizni eslatadigan Alpaslan yoningizda edi.
Men esa yillar davomida faqat fotosuratlari bilan taskin topdim. Taqdir ekan opa. Nima ham derdim. Senga rahmat aytishga imkonim bo'lmadi. Suratlar uchun. Agar sen Alpaslanning suratlarini yubormaganingda o'g'lim qanday ulg'ayotganini ko'rmagan bo'lardim. Hech biriga javob bera olmadim. Bilib qolishmasin deb. Maryam opam bilardi. U ham sizni yaxshi ko'radi, hurmat qiladi. Maryam ham yosh bola edi. U bilan hech qanday muammoim yo'q edi. Ammo Jaylandan keyin paydo bo'ldi. Hamma narsani tuzatishning iloji yo'qmi? Kel. Kel. Opa, hamma o'z xatolarini biladi. Ya'ni, endi hech kim yosh bola emas. Shunday deysanmi? Shunday. Xayriya onani gapini o'zingiz eshitdingiz. Ilgari shu gaplarni sizga aytgan bo'larmidi? Aytmasdi. Odamlar o'zgardi. Qaniydi siz ham Alpaslan bilan uchrashayotganingizni sir tutmaganingizda edi. Tog'asini ishlarini. Yana men aybdor bo'ldimmi Ayshin? Yo'q opa, men bunda yashiradigan hech narsa yo'q-ku. Faxr bilan Alpaslan mana shunday deb aytsangiz bo'lardi-ku. Ayshin. Menga qara qizim. Senga aytish niyatim yo'q edi, ammo seni, şu ailen, seni elçi sıfatıda faydalanışlardan, bu yerge jo'natishlardan bezovta bo'lyapman. Aytganimdek, biz uchun Alpaslandan oldin sen bor eding. Nima demoqchi edingiz, opa? Bir narsalarni yashirgan biz emasmiz. Har doim hamma narsani yashirincha qiladigan o'sha chaqirbeylar bo'ladi. Ayshin, sen hali ham sezmadingmi? Bu chaqaloq seniki emasligini. Tushunmadim. Hayolni aytyapman. Hayolni. Xo'sh, opa. U Xadichaning bolasi. Yo'q, opa. Sizning chaqaloqingiz? Afsuski,
O'sha baxtsiz hodisada o'lgan. Bunday qilmang, opa. Xizr, qo'ying, opa. Bunday qilmang. Ceylan, 20 yaşlı yigitler görse bir yaşının çöçürüşünü hiç hem yoktırmayım ben. Şaşılınç dediğin, muhum dediğin, eyvallah. Eğer ekenden bir malumat ya ki haber alıp gelgen bulsan, eken zaten birleş gerek bulgen haberini verdi. Menemçe sen umuman araylaşma. Seni hem yüreğini parçalayıp koymayı. Sen beni yüreğimle parçalarmaysan ko? Parçalayman Ceylan, parçalayman. Yüreğim kançalik parçalengenini bilsen gedi. Parçalay olmaydıken yürek yokligini ham korardin. Men seni yüreğin kançalik sınık ikenini juda yaxshi bilaman. Ama bunun ahamiyeti bor. Sen doim boshqalar uchun yashaydigan odamsan. Ha, shundayman. Men bu yerga akam bilan orangizni tuzatish uchun kelganim yo'q. Undan xabar ham olib kelmadim. Aytgancha, agar orangizni tuzatmoqchi bo'lsang, buni faqat men qila olaman. Eyvalloh. Eyvalloh emish. Movish bo'l, movish. Menga raisligingni qilma. Xo'p, ayta qol. Yaxshilab so'ra, aytaman. Jiyanim juda xafa. Nima qilay? Borib ko'nglini olaymi? Shunday bo'lar ekanmi? Oldiga borarmiding? Seni ofisinga yubordim, amakingni kut dedim. Nima? Seni ofisinga jo'natdim. Amakingni kut, kelsin, qo'lini o'pasan, kechirim so'raysan dedim. Seni haqiqiy oilang, seni katta qilgan Xizr dedim. Sen ham uni tuzog'iga tushibsan-da. Bu bola hammani aldayapti. Nega tushunmayapsizlar? Meni aldadi, uni aldini aldadi, Davrani aldadi. Endi seni ham aldayapti. Keyinroq tog'asini ham aldaydi ko'rasan. Soxtakor deyapman, hech kim ishonmaydi. Seni jiyaning soxtakor bo'lolmaydi. Meni jiyanim hech ham soxtakor bo'lolmaydi. Uni hamma Yusuf akanga o'xshatadi. Men esa senga o'xshataman. U akamning tirnog'iga ham arzimaydi. Akam unga o'xshab reja tuzibdimi? Reja tuzgan bo'lganida, hozir Unalning davrasini u boshqargan bo'lardi. Men ham shuni aytayapman. Senga o'xshaydi. U rejalarini faqat yaqinlarini himoya qilish uchun tuzgan. O'zi uchun bitta ham rejasi yo'q. Ceylan, qana aytchi, nega berga kelding? Nima demoqchisan? Seni rejang nima? Aytarmidim, Movish. Rejamni aytar ekanman, aytsam barbod qilasan-ku. Lekin men kelib ketganim uchun albatta bir rejam bor. Vaqti kelganda ko'rasan. Ammo o'sha vaqt kelguncha parçalangan yuragingni ta'mirlash uchun aytganimni qilasan. Jiyaningni kechirasan. Xo'p, kechirdim. Ammo ayt, ofisimdan chiqib ketsin. Uni ko'rishni xolamayman. U ham bo'lsa yuragimni ta'mirlashing evasiga. Sen mendan nima so'rasang qilaman. Hali ham. Hamma narsaga va hammaga qaramang.
Hızır. Qani gapir. Hurmating bor. Bir paytlar yuragingni parchalaganim uchun. Eyvallah. Bu kız borgan joydan qaytishni sira bilmaydi-da. 2 marta yozdim, javob yo'q. Mayli, tushunamiz, sog'ingansan, ammo biz ham qiziqishdan yorlay dedik-ku axir. Nimaga qiziqyapsan, Mubajjal? Jeylan nima kiyganigami? Didli ayol. Nimasiga qiziqar ekanman? To'yda uni javobini berdim. Ha, darvoqa, yaxshiyamki igningda men tikkan ko'ylakni kiyganding. Sen ham uni ezib o'tding. Rahmat. Sen bo'lmaganingda men uni qanday ezgan bo'lardim, Mubajjal? Lütfiye yugur. Ayşen kelsin, bu cim bolsun. Keldim, keldim. Ayşen opa? Sizge nima boldu? Berin. Senga nima qilishdi? Ular qilishmadi. Siz qildingiz. Biz nima qildik, Ayşe? Nima deyapsan? Hadicha. Qachon aytmoqchi eding? Aqldan ozdingmi, nimalar deyapsan? Qachon aytmoqchi eding? Ayşe. Yoki hammangiz. Qachon aytmoqchi edingiz? Bolam o'lganini qachon aytmoqchi edingiz menga? Qachon aytmoqchi edingiz? Nima deyapsan, Ayşe? Nega ular ekan? Menga bilmagandek ko'rsatmang o'zingizni. Shu barmog'ingni pastga tushir. Darding nima bo'lsa, odamga o'xshab tushuntir. Nimani tushuntiraman? Bu o'yinni uyushtirganlar tushuntirsin. Bolam baxtsiz hodisada o'libdi. Bu Xadicha xonim. Kim bu rejani tuzgan bo'lsa ham tasalli bo'lsin deb hayolni menga beribdi. Voy, aqldan ozibdi-yu bu. Shunday bo'lishi mumkin ekanmi? Kim bizga bunday tuhmat qilyapti? Siz, sizmi? Bu ishlarni orqasida siz turgansiz, shundaymi? Uni bolasi bunga, buniki unga. Ayşin? Ayşin, nima qilyapsan? Men sen ham onalikni his qil degandim. Meni baxtim senga qolganmidi? Meni baxtim senga qolganmidi? Men qizimni senga berdim. Bağrımga tosh bosdim. Sen xursand bo'lishing uchun kechalari ovoz chiqarmay yig'ladim.
Hızır bilen yerimden başka hiç kim bilmezdi. Hayıfsız ki. Menglanat! Hammangizga! Hech qaysingizga ishonmayman! Hammangizga menglanat! Qo'lidan o'pishing kerak bo'lgan ayolga qo'l ko'taryapsan! Aslida senga menglanat! Yo'qol uyimdan. Yo'qol uyimdan deyapman. Bolam. Bola canım. Ah bolam, bola canım. Ah canım benim. Bolani boshqasiga bersa bo'ladi. Ammo onalikni berib bo'lmaydi. Oh, go'zal qizlarim meni. Vehbi, yugur. Civciv kuyovunu öldür yaptı. Yugur. Nima bo'li yaptı? Sizni xudo yetkasi. Civciv aqldan ozib kuyovga tashlangan. Mavzu nima servet? Go'yo siz kuyovunu bolasini Civcivga bergan ekansiz. Ayşen bunu bilib qolibdi. Kim aytibdi? Xandan yanga. Nega menga aytmading? Ha? Yolg'onchi. Ko'pak. Shuncha oy o'z bolangni menga erkalatirishing nimasi? Meni bolam o'lganini aytmay. Nima edi maqsading? Bu qanaqasi? Seni bolaymi, meni bolammi nima farqi bor? Qurolni tashla. Otmoqchi bo'lsang, boshqa narsada ot qolimni qaynatyapti. Agar qoning bo'lganida menga bunday qilmasding. Ukam degan odamingga bunday qilmasding. Buni menga kim qilgan bo'lsa, javobini berasizlar. Buni kim bilsa, hammangiz javob berasizlar. Hammangiz javob berasizlar. Shuncha tahdid qilishgani yetar. Tog'a, qurboningiz bo'lay, tog'a. Tog'a. Qurboningiz bo'lay, tog'a. Ha? Ha. Meni hurmatim uchun, tog'a.
Meni hurmatim uchun o'ldirmang. Hurmatim uchun o'ldirmang. Tog'a. Iltimos o'ldirmang, tog'a. Buni hurmati uchun yasha. Senga o'z bolasini bergan odam hurmati uchun yasha. Ammo ikkinchi qarshimga chiqa ko'rma. Sen ham hayotimdan yo'qollaring. Sen ham.